Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz bolalar elektromobillarini Optim sklatiga yetib kelganmiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu yerda cheklanmagan miqdorda bor. Endi Optim narxda Vodiy Abzor obunachilari donalab ham xarid qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari mutlaqo bepul. Xudo xolasa video davomida ko'proq narxlar ma'lumotlarini yoritib o'tishga harakat qilamiz. Hozir men qora va qizil gerklarda yonida turibman. Ya'ni bu eng trend bo'layotgan bolalar elektromobillarga qatoriga kiradi. Bularda ham dastavkasi mutlaqo bepul ekan. Video oxirigacha tomosha qilsangiz, sizlarga narx ma'lumotlarini yoritib o'tamiz, xudo xolasa va ekrandagi telefon raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. O'zbekistonda qaysi nuqtasidan bo'lishingizdan qat'iy nazar, dastavka qilib yetkazib berishadi va chet eldan bemalol karta, pasportlarga to'lov qilishingiz mumkin. Qani boshladik. Hurmatli obunachilar, yana o'zingizlar bilgan Musobek. Musobek, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Olyapsizmi? Alloh xolasa. Qalay, biz obunachilar yaxshi qilyaptimi? Yaxshi. Ko'pchilik oldimi? Inshaalloh. Qarang. Yana endi kelishib olaylik. Narxni arzon ayting. Ko'pchilik arzon zo'r ekan deyapti va endi yana ham arzon ayting. Yana ham misol uchun pul yetmaganlar ko'pchilik oladi bunda. Shunda mashradan boshlaymizmi? O'tgan safar ham ko'rgan bo'lardi, adashmasam. Bularni ko'rgan. Bu Lexusimiz qizilini ko'rgan. Lexus qizilidan tugab, bu yangi svetdan keldi. Nechta pul bular? Ikkita motorli, punta boshqarsa ham bo'ladi, o'zi minsa ham bo'ladi. 30 kilo yuk ko'taradi. 3-4 yashar bolalarga. Bo'laradi. 150 dollardan bular. 150 dollar. Shunaqa. Dastavkasi bepul 150 dollar. Dastavkasi bepul albatta O'zbekiston. Bu chi, bu ham shunaqa. Bunimiz yo'q, bunimiz 4 ta motorli, bu ham 30 kilo ko'taradi. Punta boshqarsa ham bo'ladi, o'zi minsa ham bo'ladi. 4 ta motorligining sababi 180 dollar. 180 dollar. Hamma yo'g'i bir xil, faqat 4 ta motorli. Hamma yo'g'i bir xil, 4 ta motorli. Buni chi? Bu ham 4 ta motorli bir xil, 180 dollar. 180 dollar bu ham. Bu aslı Lexus, bu Porsche, bu Porsche ham 4 ta motorli. Bu ham nechta? Bu ham bu ham 180 dollar. 4 ta motorli 180 dollar. 2 ta motorli 150 dollarlik. 150 dollar. Tushunarli. Bular nechta puldan boshlanadi bular? 220 dollar. Bular 220 dollar. 220 dollardan bular. O'rtada bitta 180 var, 220 bular. 180, mana 180 dollar. 220 chalasi. 220, u gelik ham 220. Gelik ham shunaqa 220. 220. Bu yerdagilar 270. 270 shunaqa. 270. Etap-etap ekanda 270. 240. 240. Qatalar qo'shilib qolgan endi boshqa. Birozgina qimmatroq. Ha, qimmatroq ular. 280, 290 atrof. Shunaqa 270, shunaqa 280, 270 atrof. Qo'yingki, sizlarda nechta puldan boshlanadigan elektromobillardan boshlanadi? 150. 150 dan boshlanadi. Qolgan misol 280, 300 farqi qilib beraverasizlar. Tanlagan. Shunaqa, 280, 300. Bu geliklardan ham bor-a? Bu geligimizdan bor. Bu 280 mi, nechta bo'ladi? 300 likmi? Bu 300 lik bu. 300 lik-a? Qosimdagi birinchi videoda ko'rsatib o'tganimiz 320 edi. 320 bu 300 dan tushib beramiz bu buni ichi haqiqiy qanaqasi keladi bu aniqlar bor boshqacha monitorlarga kelgan 320 dollar u sal prostorroq bu uni ozgina prostorroq tushunarli deyarli bu ham 4 ta balon tortadi shunaqa 4 ta motorli bo'ladi 4 ta balon tortadi eshik ochib yopiladi pultda ham boshqacha bo'ladi o'zi minsa ham bo'ladi sideniyalari bor yumshoq balon narxi 300 dollar kami bor ekan tushunarli bular 270 270 dan bular. Hammasini sal o'rasizda. Inshaalloh. Keyin aytib o'radi. Telegram kanallar bor. Narxlarni yozib tashlab qo'ygansiz. Albatta, narxlari, ma'lumotlarini tashlab qo'ygansiz. Qaranglar, Telegram kanalda mana shu yerdagi telefon raqamlarga telefon qilsanglar, Telegram kanalini tashlab qo'yadi. Obuna bo'lib olib, narxlarni tanishib chiqsanglar bo'ladi. Obuna bo'lsa, keyin yangiliklar keladi, masalan, 2-3 ta yangiliklar kelgan. Juda ko'p yangiliklar kelgan. Yangiliklarni tashlab boramiz, quruq qolmaydi. Tashlab boriladi. Chunki bizga masalan birinchi yangilik keladi, birinchi yo'li biz olib kelamiz ularda. Yangi litsenziyali mashinalar birinchi yo'li biz olib borib kelamiz. Kam keladi birinchi kelgani kam keladi. Tushunarli. Uje men yangilik mashina kelgan, uje hozir yo'q bir. 2-3 ta karokada qoldi xolos. Tushunarli. Endi hammasini birma-bir narxlarni aytib chiqsak video cho'zilib ketar ekan, shuning uchun asosiy yangilardan boshlaylik. Menga mana bu ham rosa ma'qul keldi. Bu 20 tezlikda yuradi deyapti. Bemalol 100 kg ko'taradi. 100 kg bemalol ko'taradi. 24 volt. 24 volt. Punti bor buni. Avtomat karobka bo'ladi. Avtomat karobka. Tushunarli. Akkumulyatorlari, zapchastlari kerak bo'lsa inshaalloh harakat qilib beramiz. Bu bo'lsa ustalarimiz bor, ustalarimiz bor. Bu narx nech bu? Bunimiz 700 kamaytirib beramiz. 700 dollar kamaytirib beriladi. Buni chi? Bu Lamborghini. Ashi bez monitorligida, ashi aytdim. Mana bu bez monitorligida. Bu monitorligi 500 dollardan kamaytirib beramiz. Buni ashi 480 dollar ishdan qiladi. 480 dollar shunaqa tushib beradi. Tushib beradi inshaalloh. 480 dollar tushib beradi. Bu drift qilar ekan. Drift bor, bez monitorligi, prostoy. U monitorligi unda video ko'rsa ham bo'ladi, boshqa telefon ular. Uruslar qanaqa? U Lamborghini Urus 320 dollar.
Lamborghini Urus 320 dollar. Xo'sh, buni ham bitta to'rtchaqliq bersa, yumshoq balon, kojeniy sideniya, avtomatik korobka. Bu yerda USB ulasa bo'ladi, bolangizni o'zi minsa ham bo'ladi va pultda boshqarsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, pultda boshqarsa ham bo'ladi, Bluetooth'ga ulab telefonda qo'shib qaytaradi. Ha, 320 dollar. Bu Maybach yangi kelgan, svetlari ko'ra ichi ham, ichki svetlari ham bor. 380 dollar bunimiz. 380 dollar. Kami bor. Burası. Bu Audi, körüp durganda balonlar svet svetim o'zgali, ichlari buni ham punta boshqarsa bo'ladi, o'zi minsa bo'ladi. Yozda zontilari bor. Zontigi ham bor. Necha pul? 320 dollar. 320 dollar. Buni monitorligi 550. 550. Kamera beramiz. Kamera beriladi, bez monitorligi 480. 480. Tushunarli. Geliklarchi. Geliklarimiz ham 320 bular. O'zimga juda yoqdi, to'g'risi. Ko'rpachilar vashim derski turar ekan, qizili ham, qizlarga, bolalarga, qorasi ham vashim derski turar ekan. Gapi 320 dollar narxi. Bu gelik juda yaxshi chiqqan uchun juda ko'p ketyapti. Bundan qorasi ham mana birdan oxirgisi qoldi. Oxirgisi bitta. Qizildan bor, lekin. Qizildan bor, qorasi ham bitta qoldi. Birdan qoldi, inshaalloh. Kerak kelib qoladimi? Kelib qoladi. Uzoqda kelib qoladi inshaalloh. Dastavkas bepul bularni ham 320 dollar. Albatta, dastavkas shu yerda turgan barcha mashinani tanlasin. Aytib ber, O'zbekiston bo'ylar. O'zbekiston qaysi muhtasib yetkazib beramiz. Yetkazib berasiz? Tushunarli. Mana uning qancha AMG? Buning 380 dollar. Buning narxi qancha? Buning 380 dollar. Men gidravlik ekan, rol yonmaydi, mashina yonmagan, burilmaydi rol. Ha. Yo'qsa, keyin bular. Ha, tushunarli. O'zi qaytadi. Bu narxi qancha bo'ldi? Buni ham punta boshqarsa bo'ladi, o'zi minsa ham bo'ladi. 380 dollar buni. Svet muzikalar bor balonda. Yumshoq balon. Yumshoq balon. Lekin yomon derski mashina ekan. Derslar. O'ta derski. Sportkar bo'lsa-da, rollar ham sportkar. Bu nima hali? Gelikda qorasimi? Bu gelikda, bu jinis bu gelikda. Bu vashin boshqacha ham narxlardan ham ko'ra. Bu 24 volt normalni tortadi. Ha, obroti tezmi buni? Obroti ancha tez. Abdulazim aka, shuni yordamlashing. Bitta ko'rsating, mashina yeriydi. Bu juda tez yuradi, obrot kuchli, tortishi ham ancha mashni. Ushlab tura olmaysiz. Yo'q, torta oladimi? Tortadi, oldi ko'tarib ketadi yoki tortib ketadi. Qoy, mana des. 24 volt ekanda, shuna? Shunaqa. Nech pul bu? Qaramas, 470 dollar bo'ladi. 470 dollar. Lekin yomon derski ekan. Shunaqa tortishi ham normal. Katta ekan, keyin. Ancha katta ekan. Ichiga bemalol keng o'tiraveradi. Torchini ko'rdingiz. Qizil qancha? Kichkinaroq ekan qizil ozgina. U qizil kichkinaroq, lekin svet poni orqa ham, oldi ham poni ham svet ham o'zgardi bu. Qancha bu? Poni shuni qilingan, u 300 dollar bu. 300 dollar? Shunday. Gap yo'q. Bitta bu turlarda siz ko'rsatgan yeligimizni boshqacha svetlari bu. Ha. Menga yoqqanmi? Sizga yoqqani boshqacha svet. Poni boshqacha svet. 320 bular-a? 320, yana qaysilar bor? Xullas, mana ular qanchadan? Mana chekadagi mana bular hammasi. Ular 490 bu katta, o'sha 780 kg ekan, ikkisini bemalol ko'targan. Shunaqa katta mashinalar 490. Bu yerda 500 yillari bor. 500 yillari ham bor-a? Shunaqa, ha. Beshinchi qimmat ham, chunki mayda monitorligi bor bu Toyota'mizni. Normalni monitori ham normal katta. Monitor ham katta, ichida video ko'rib. Ichida monitori bor, bemalol video ko'rsatib turadi. Chiplari bor o'zini, fleshka tushadi, chipi bor o'zini. Bu sulanadi, telefon ko'rib video ko'rsa bo'ladi. Nachiqda BMW ham bor ekan. BMW ham bor, Range Rover, BMW'lar bor. Range Rover'imiz 490 dollar. BMW'miz bu yangi keldi. Uning narxi asha bir 500 dollar bo'ladi. Shunaqa. 500 dollar atrofida kami bor lekin, ha, bu yerda? Shunaqa, ha, kami bor. Har narx belgilamadinglarmi bunga? Yo'q, bu yangi keldi. Ha, buni qanchagacha o'zingizlarga qancha tushganini hisob kitob qilasizlar? Keyin narx belgilaysizlar? Shunaqa, ha. Assalomu alaykum Hashim aka, telefon qilsanglar bu bo'yicha ma'lumot berishib o'tishadi. Hozir men 05 tor ekan uchun sal kichini ko'rayotgan bo'lishi mumkin, lekin mana qaranglar. Hashim derski katta, bu yerda mana yana bor. Keng o'tiraveradi. Va chang prosta eskilik emas, prosta chang kirgani uchun changmi bu? Chang derazalarni yaqinda yopdi, pardasi derazalar yaqinda yopdi. Bir ular 3-4 kundagina changib ketadi. Shunaqa changib ketadi, bular artmaganmi? Shunaqa. Tushunarli. Fura nech bo'l fura? Fura 450 dollar. Fura 450 dollar. 480 da tushib qopdi-da. Shunaqa. 450 dollar. Siz bilasiz 100 kg ko'taradi bu. Zo'r bu ham. Juda go'zal. Orqasiga o'zi o'tirasan bular. Uruslar ham, uruslarda aytdik, uruslar u boshda bo'ldi, ko'rsatdik uruslar. O'rtada ko'rsatib o'tdik. Tushunarli. Gap yo'q.
Bemalol buyurtma qilsa yetkazib beraverasiz. Lekin matsekillarimiz bor. Ha, matsekillar bor-a? Shunaqa. 220 dollar matsekillarimiz bor. 220 dollar. Evet, kichinalar bor, 180 dollar chiqargan, 180 dollar bor. Ular 220 dollar bor. Ha, bu ham 220 dollar. Gazi qo'lda, i to'rimiz bor oyog'ida. Ha, qo'lda bunday yura. Ha, bu matsekimizda punti ham bor. Mhm. Punti ham bor, deymi buni? Buni agar siz obuna chizgan mashina narxida beraveramiz, lekin punti o'rni narxida beraveramiz. Gap yo'q. Tushunarli. Bo'lmasam Sobek, sizga telefon qilishadi, Telegramda yozishadi, hammasini ma'lumot bo'yicha. Endi hozir har bittasini aytishadigan bo'lsak, videolarimiz bir soatdan o'tib ketib qolar ekan. Shunaqa, bu ko'p mashinalar bor. Endi hammasiga miya halqasiga ketadi. Bo'ldi, telefon qilishadi, Telegramda yozishadi. Arzon narxda qilib beramiz obunachilarga. Inshaalloh, beramiz.